Assalomu alaykum. Siz bilan Galaktika o'quv markazi matematika o'qituvchisi Islombek Yo'ldoshev. Ushbu video darsimizda sizlar bilan uchburchak o'xshashligi bo'yicha, demak, ma'lumotlarni ko'rib o'tamiz. Ya'ni o'xshash uchburchaklar. Keling, avvalambor uchburchak o'xshash deyilish uchun ular qanday xususiyatlarga ega bo'lishini, demak, bilib olamiz. Ya'ni bizga berilgan ikki uchburchagimiz o'xshash deyilish uchun uning ichki burchaklari mos ravishda bir-biriga teng bo'lishi kerak. Keling, aytaylikki, bittasi mana bunday ko'rinishda bo'lsin. Ya'ni burchaklari alfa, beta va gamma bo'lsin. Keling, keyingi uchburchagimizni biroz kattaroq o'lchamga chizamiz. Go'yoki bu uchburchaklar bir-biridan katta bo'lganligi uchun ular o'xshash emas deyilish tuyulishi mumkin. Lekin geometriyada uchburchaklar o'xshash bo'lishi uchun ularning tomonlar uzunliklari yoki ularning katta kichikligi ahamiyatga ega emas. Ularning o'xshash bo'lishligi faqatgina ichki burchaklarga bog'liq. Ya'ni bu uchburchagimizning ichki burchaklari alfa, beta, gamma bo'lsa, bu uchburchagimizning ham ichki burchaklari aynan mana shunday kattalikka ega bo'lishi lozim. Demak, bunisi alfa, beta, bunisi esa gamma. Ko'rib turganingizdek, bizga berilgan mana bu ikki uchburchagimizning ichki burchaklari bir-biriga, demak, mos kelyapti, ya'ni ular bir-biriga teng. Shuning uchun ham bu uchburchaklarimiz bir-biriga o'xshash deyishimiz mumkin. Demak, biz bu uchburchaklarni nomlab oldik, ya'ni bu uchburchagimiz ABC uchburchak, bu uchburchagimiz esa DEF uchburchak. ABC uchburchak. Demak, o'xshash. DEF uchburchakka. Demak, bu o'xshashlik belgisi. Ya'ni bu uchburchak va bu uchburchaklar bir-biriga o'xshash degani. Ko'rib turganingizdek, biz uchburchaklarning o'xshashligini, demak, tushunib oldik. Ana endi bundan qanday maqsadlarda qo'llash mumkin? Ya'ni buni qanday qilib misollarga, demak, tatbiq etamiz. Keling, teoremalarga o'tishdan oldin yana bir narsani kelishib olamiz. Ya'ni o'xshash uchburchaklarda mos tomonlar degan tushuncha mavjud. Mos tomonlar. Mos tomonlar deganda bu o'xshash uchburchaklardagi bir xil burchak qarshisidagi tomonlarga nisbatan aytiladi. Aytaylikki, hozirgi mana bu uchburchagimizda alfani qarshisidagi tomonni, keling, ramziy ma'noda A deb qabul qilsak, bu uchburchagimizdagi alfani qarshisidagi tomonni, keling, uni A1 deb qabul qilamiz. Va bizda hozir A va A1, demak, tomonlar, demak, mos tomonlar deyiladi. Nima uchun ularni mos tomonlar deyapmiz? Chunki ular aynan bir xil kattalikka ega bo'lgan burchaklarning qarshisida joylashgan. Ya'ni A ham, A1 ham, demak, alfa burchak qarshisida joylashgan. Demak, ularni biz mos tomonlar deyishimiz mumkin. Xuddi shunday boshqa tomonlarga nisbatan ham mana shunday biz tushunchani qo'llay olamiz. Demak, betaning qarshisidagi tomonni, keling, biz ramziy ma'noda bet B bilan belgilab olamiz. Bu yerdagi betaning qarshisidagi tomonni esa, keling, endi bu yerda B1 bilan belgilab olamiz. Va oxirgisi gammaning qarshisidagi tomonni S. Bu uchburchakdagi gammaning qarshisidagi tomonni esa S1 bilan belgilab olamiz. Bu yerda ham xuddi shunday mos tomonlar, demak, yuziga keladi. Demak, B va B1. Va so'ngisi S va S1. Bu ham, demak, mos tomonlar sirasiga kiradi. Ko'rib turganingizdek, biz uchburchak o'xshashligini va mos tomonlarni tushunib oldik. Ana endi yuqorida aytib o'tganimizdek, ularni qo'llanishini ko'rib o'tamiz. Ya'ni bizda bir qancha teoremalar mavjud. Xo'p, birinchi teoremamiz. Demak, o'xshash uchburchaklarda mos tomonlar nisbatlari o'zaro tengdir. Bu bizda teorema. Keling, uni chizmada ko'ramiz. Ya'ni mana bu uchburchakdagi A tomonning keyingi uchburchakdagi unga mos tomonga nisbati, demak, qolgan mos tomonlar nisbatiga ham teng. Ya'ni endi keling, betaning qarshisidagi B ni olamiz. Uning mos tomoni B1. Ko'rib turganingizdek,
mos tomonlar nisbati qolgan mos tomonlar nisbatlariga teng. Xuddi shunday keling tenglikni davom ettirish mumkin barobar qilib s taqsim s birga ham buni biz qo'llay olamiz. Ko'rib turganingizdek, birinchi teoremamiz tayyor. Bunga oid bir misol ko'rib o'tamiz, keling. Aytaylik, bizga ikkita uchburchak berilyapti. Ular o'xshash. Misolning shartida bu narsa aytilishi lozim. Hop, ABC. Keling, buni ham DF deb belgilab olamiz. Hop, alfa, beta, gamma. Alfa, beta va gamma. Xo'p, birinchi uchburchakda aytgancha o'xshashlikni yozib qo'yishimiz kerak. ABC uchburchak, demak o'xshash. Demak D F uchburchakka. Aytaylikki, birinchi uchburchagimizdagi alfaning qarshi tomon 5 ga teng bo'lsin, keyingi uchburchagimizda alfaning qarshi tomon 8 bo'lsa. Birinchi uchburchagimizda betaning qarshi tomon masalan 4 bo'lsin, bu uchburchagimizdagi betaning qarshisidagi tomonni topish so'ralsin. Ya'ni biz shu yerda x ni topishimiz kerak. Xo'p, demak, biz yuqoridagi teoremadan foydalanamiz. Ya'ni 5 ni bo'lamiz unga mos tomonga. Ya'ni 5 ga mos bo'lgan tomon bizda 8 edi. Ya'ni biz qanaqa ajratib olamiz ularni? 5 alfaning qarshisida joylashgan, 8 ham alfaning qarshisida joylashgan. Demak, ular mos tomonlar. 5 ni 8 ga bo'layapmiz. Teng bo'ladi. Bu uchburchagimizda betdan qarshisidagi 4 ni bo'lamiz. Bu uchburchakdagi betdan qarshisidagi x ga. Bo'ldi. Endi mana bu teoremada ba'zilar adashishi mumkin, ya'ni bu yerda 3 ta tenglik bor-ku deyish mumkin. Bu yerda uchalasi ham ishlatilmaydi, ya'ni ixtiyoriy ikkitasini olishingiz mumkin. Demak, hozircha biz shu yerda mana bu ikkita mos tomonlar nisbatlarini oldik. Proporsiya qilamiz va x ni topamiz. Demak, x bu yoqqa, 8 bu yoqqa ko'payadi. 8 ga, demak, x ga 5 ko'paytirilsa 5x, 8 ga 4 ko'paytirilsa 32. 5 ni bo'lish qilib o'tkazsak, x barobar 32 taqsam deyish. Istasangiz buni 10likasiga o'tkazib qo'ying. U bizda 6.10 ga teng bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, biz o'xshashlik teoremasidan uchburchakning x tomonini topib oldik. Demak, o'xshash uchburchaklarga doir bo'lgan ikkinchi teoremamizga o'tamiz. Ya'ni o'xshash uchburchaklarda mos tomonlar nisbatlari perimetrlar nisbatiga ham teng. Ya'ni biz boya mana bunday teoremani keltirdik. Mana bunday, ya'ni a taqsim a bar teng b taqsim b bar barobar s taqsim s bir. Bu qatorga yana biz perimetrlarni ham qo'yish mumkin, ya'ni perimetr taqsim perimetr bir. Ya'ni bu perimetr yuqoridagi tomonlar yig'indisi, bu perimetr esa bu pastdagi tomonlar yig'indisi. Demak, bu bizda ikkinchi teoremamiz. Teoremani yana bir qaytarib o'taman. Demak, mos tomonlar nisbatlari perimetrlar nisbatlariga ham teng. Va ushbu darsimizdagi so'nggi teoremaga o'tamiz. 3-chi teorema. O'xshash uchburchaklarda mos tomonlar nisbatlarining kvadrati yuzalar nisbatiga teng. Keling, ulardan birini olamiz, ya'ni mana bu mos tomonlarni keling a taqsim a1 ni olamiz. O'sha mos tomonlar nisbatining kvadrati yuzalar nisbatiga teng. Istasangiz bu teoremani yana ham o'zgartirishingiz mumkin. Ya'ni mana bu a taqsim a1 joyiga b taqsim b1, s taqsim s1 va hattoki perimetrlar nisbatan ham qo'shingiz mumkin. Ya'ni qo'shimcha ravishda istasangiz 4-chi teorema sifatida qabul qiling. Ya'ni o'xshash uchburchaklarning perimetrlari nisbatlarining kvadrati yuzalar nisbatiga teng. Ya'ni mana bu a taqsim a1 joyiga b taqsim b1 ni ham qo'shingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, biz uchburchaklarning o'xshashligini o'rgandik. Shu bilan ushbu video darsimiz yakunlandi. Keyingi darslarda ko'rishguncha.